Bugün birgalikda hammamiz bir baxtni ko'ramiz. Yurak-yurakdan orzu qiladigan baxtni. Tanisher akam otalar bilan onalarini umraga olib borib ketdilar o'zlari. Bugun Bekmirzo otamiz, Bashoratxon onamizga tanisher akam barcha farzandlarining nomidan, nabiralar, kelinlar, qizlarning nomidan rahmat aytgani keldik. Bizga qo'ng'iroq qilib, mana shu bugun kechani uyushtirgan, yaqinda yordam bergan esa Miyasafon opam bo'ladilar. Ko'ramiz, ota bilan onada qanday his-hayajon bo'ladi. Bugun umra safardan kelgan ota bilan onadan duo olamiz. Avvalo bismillahirrohmanirrohim, bu holatda zo'r bo'ladi. Endi farzandga niyat qilishgan ekan, mana shu go'zal niyatdan boshlaymiz. Tahtır minge yandırgan da balalar Oydağımdan çergen da hatalar Yıkılmadım, yıkılmadım, sınmadım Hacı adam var, kılıp duyan dualar Hacı anam var, kılıp duyan dualar Mihir duran kefti başını siler Balam diye gözü kaşını siler Şamu sefer baktı kemalim sorar Hacı atem var kılıp durgen dualar Hacı anam var kılıp durgen dualar Anam var, yüreğimim var Ben otamdan doymam çünkü otam var Otam var, kimden kemim var Ben otamdan doymam çünkü otam var Yaraşadı sana tüküm yürüyenim Davlat topib, ko'ngil olib turganim Bu hayotda yolg'iz yashaganim Hoji otam bor qilib turgan duolar Otam bor, nima g'amim bor Men otamdan boyman chunki otam bor Anam var, kimden kemim var Ben anamdan boyman çünkü anam var Ben otamdan boyman çünkü otam var Benim aziz ümitlerim, gözümün nuru anamdır Süyengenim dil kumarım, gözümün nuru anamdır Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, aqlimga onam bo'lsa bas, ko'zining nuri onamdir, qalbimda tilagim bisyor, onajonim rahmating bor, yuzlari nurli onamdor, onamni asla xudoyim, onajonimni asla Allohim, onam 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 Razı kılay cennetim onam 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 Dua göm onam Razı kılay mehribanım onam Duasın onay Cennetim acı onam Assalomu alaykum otajon. Assalomu alaykum. Ona assalomu alaykum. Men bugun juda ham baxtiyorman. Akamni baxtlarini ko'rib quvonyapman. To'yib-to'yib duolarini olib otajon sizni yaxshi ko'raman, onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytsin deb Allohdan so'rayman. Bugun akam mana shu baxtga erishib turibdi. Qolgan farzandlaringiz ham hammalari shu baxtga erishsin. Qayta-qayta ana shu yerlarga sizlarni oborsin. Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Allahu akbar. Erta tongdan mehnat qilib qolmagan otam. O'zi yemay bir luqmani ilingan onam. Kizi kelsa yirtiq kiyim kiyib bizni butlagan otam. Davlatimsiz, boyligimsiz sabrli otam. Davlatimsiz, boyligimsiz sabrli onam. Quli qadoq mehnatlarda qiynalgan otam. Bolam debon mehnat qilib rizq tergan onam. Uyimizning faizi bo'ling yuzlarda otam onam duo qiling. Duo qiling bir kun hoji qilayin otam, duo qiling bir kun hoji qilayin onam. Bugun mana shu baxtga erishib turgan akam bo'ladilar. Yuzlaringizdan nur yog'ilib turibdi onajon, otajon. Juda ham xursand bo'ldim. Ona otamdan duoni oldik. Musofir yurtlarda otamni hoji qilaman, onamni hoji qilaman, chiroyli uylarni qilaman deb yurgan musofirlarni bitta duo qilib bering onajon. Bitta duo qiling. Iroham. Allohu akbar. Biz juda ham ko'plab umra safarlariga borib kelgan otalarni, onalarni ziyorat qildik-da. Biz loyihamizni kuzatib, farzandlarga niyat qilishgan ekan. Sizlar kelgan kuningizda xuddi mana shunaqa qilib ko'yinglarni olib qo'llaringizga mana shunday go'zal gullarni beraman deb niyat qilishgan ekan. Bugun mana go'zal niyat amalga oshyapti. Bugun hamma farzandlaringizning nomidan keldim bu xonadonga. Otam farzandlar yonlariga o'tinglar, hammanglar. Kelinglar. Hammanglar kelinglar, o'tinglar. Qani men bir ko'ray. Baxtiyor farzandlar bilan bir maqtanay hammaga. Bolalarimni oldinglarga qishing. Otam bilan onam juda ham bo'yagan. Farzandlar yonlari turishdi hammalari. Akam endi yonlarda har kim bo'ldi. Birga keldilar bugun. Siz keyingi farzandlaringiz? Kattalarisiz. Aka. Yuraydi so'zlar bordi, bordi. So'z eshitmoqchiman. Avvalom yaxshi kelibsizlar hammani. Mana bugun xonadonimizda qo'shaloq bayram. Mana kichkina onam tug'ilgan kunini tabriklayman. Yani bunların umre ziyaretleri bana yani bir bari tebrikleriniz. Baktığımız yer sağ olursun. Doğum duaklı yürüyüş evlisin. Bitti. Yaşı göremem değil mi? Size yaşı göremem. Sağ olayım. Bugün onam şükür onu gülüyorum. Allah inşallah. Ben bilime geldim açığı. Kiyin farzantlar opasız mı? En katteleri. Qiz bola boshqacha yaxshi ko'radi-da. Bitta yaxshi ko'raman, ne bo'ldi opa? Ota-onam yaxshi ko'raman. Ilohim baxtimizga sog' bo'lsin. Hamisha davlatimiz. Otajon netam, onam davlatim, otam. Baxtimizga sog' bo'ling, Ilohim. Rahmat. Keyin farzandlar kim? Ana sen. Opa keldi. Bitta yaxshi ko'raman, ne bo'ldi? Akamdan nima eshitaman? Hammalardan eshitmoqchiman bugun. Onajon otajon yaxshi ko'raman deng bo'ldi opa. Men Biz faqat mana shunday go'zal kunlarga, yaxshi kunlarga xizmat qilamiz. Shukrona kunlar ko'p bo'lsin deymiz. Ana endi yoningizda 14 kun mazza qilib duo qilgan akamdan yaxshi ko'raman degan so'zni eshitmoqchi. Aka bo'ldi. Otajon, onajon, bitta. Onajon, birinchi tug'ilgan kuningizdan tabriklayman. Uylog'im yuzlar kirib yuring. Otajon, onajon, tabriklayman. Umra safaringizni yaxshi ko'raman. Menga mana shu kerak edi. Azizlar, hoji otam bilan hoji onamning o'g'illari endi ozgina xizmat bilan tashqariga chiqqan paytlariga keldik. Barcha farzandlarning niyatlarini eshitdik. Bugun onalarning shukrona kunlari ekan. Endi ish joylarda bo'lsa ham, kenja o'g'illar sizsiz. Kenja to'g'ullarning ham niyatlarini eshitib olamiz. Aka, hozir uyingizga bordik.
Yani min bor uzr. Oldingizga keldik. Bugun onangizga shukrona kunlar ekan. Ham umraga jo'natibsiz. Dadangiz otayinladilar. Biz jo'natgan o'g'lim degan so'zlarni aytdilar-da. Yuraqda qanaqa niyatlar bo'lsa, biz ta'kidini qilib qo'yamiz. Yo, avvalambor assalomu alaykum sizlarga ham. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Xo'p, ota-onamizga uzoq umr tilaymiz. Qilgan ibodatlarini Allohim darvoza qabul aylasin. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mahallalarimiz tinch bo'lsin. Onamga niyatlar. Shukrona kunlar ekan, qo'shaloq ekan. Onamiz ham yanada umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim ko'p yillar bizga duoga bo'lib yursin. Ilohim tanjolar sog' bo'lsin. Aka, yana bitta baxt nasib qilsin. Onam yuzga kirganlarida shu bugungi mana to'g'ri kelib qopti. Kelgan kunlarga shukrona kunlar to'g'ri kelib qopti-da. Qo'shaloq bo'ldi, mana qo'shaloq bo'lsin. Bitta akalaringiz, onalaringiz aytishdi uy ichkarida singillaringiz. Otajon, onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytishdi. Shu so'zni sen bitta ayting. Chin yurakdan yaxshi ko'raman. Ilohim umrlari yanada uzun bo'lsin. Mana shunaqa ziyoratlarga, hajlarga yana qayta-qayta berish ularga ham nasib qilsin. Ilohim onajonim ham umrlari uzun bo'lsin ilohim. Sizga ham rahmat. Rahmatingizga sabr. Onajon, bugun hamma farzandlaringiz birgalikda sizni shukrona kuningiz bilan qutlamoqchi bo'lishgan ekan. Men umradan kelganingizga sizlarga bir ko'ngillar olish uchun tabrik qilishib deb o'ylayman. Sizni shukrona kuningiz ham ekan. Menga qo'ng'iroq qilgan inson bor, hammani nomidan. Kim deb o'ylaysiz? Ona? Bilmayman. Taxmin qilib ko'ringchi. Bilmayman. Mas kelinlarim yo qizlarimdan birortalari deb-da. Sizni hamma yaxshi ko'radi. Bugun hamma nomidan Miyasarxon opam telefon qilib, bugun hamma mana shu kelishimizni taklif qildilar. Hammani nomidan. Rahmat. Kelinlardan eshitamiz. Eng katta kelinlari siz-a? Eng kattalardan eshitalik birinchi. Opa. Sababni didamlar tanchalar sog' bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Sizlar yaxshi ko'raman. Hamma eshitamanmi sizni, opa? Xursandmisiz? Tenjani sog' bo'lsin, yashang, rahmat. Bolam demangiz. Ojon bilan didamlar tenjolar sog' bo'lsin, umrlar uzun bo'lsin. Shukrona kunlaringiz bilan onajon. Ilohim hajlaringni qabul bo'lgan bo'lsin. Bizdan rozi bo'ling. Umringiz uzun bo'lsin. Sizlar yaxshi ko'ramiz onajon. İlahim, İlahim, abarışsın İlahim, İlahim. Hani çiçimizden bak. Gelin, gelin hoppa, gelin. Gelin hani hoppa, gelin. Evet, hani ipe. Opa, otamı cennetlerde bu, singillerimiz. Yaşı görüm abi. Ama hani, basıyam yaşı görüm, şideyim yaşı görüm. Vücudu da özü bilen olup yürüp 9 ay, kara saçları akarıp husnudan derip çıray. Tulg'oq dardin onachalik bilmas hech kim hoynahoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat, otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Bugun men faqatgina sizlarni bir kunlik ota qo'lingiz beqadoq bo'lib farzandlarni boqqaningizga. Onajonimni esa kechalari beyda turib aytgan allalarga rahmat aytgani keldim. Onajon, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Xudo xohlasa yuzga kirganingizda ham umradan keling ana shu kuni shukrona kuningizni birga nishonlaylik. Rahmat ona, salomat bo'ling. Rahmat.